Dasturimiz davom etadi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga ko'ra, har yili butun dunyo bo'ylab 50 ming bolada chala tug'ilgan chaqaloqlarning retinopatiyasi tufayli muammolar kelib chiqmoqda. Tibbiyot tizimidagi islohotlar esa bu muammoni bartaraf etish imkonini beradi. Hozir shu haqda. Farzand umid yulduzi. Uning salomatligi nafaqat ota ona, balki jamiyat, davlat uchun ham juda ham muhim. Keyingi yillarda davlatimiz siyosatida ona va bola salomatligini muhofaza qilishga juda katta e'tibor qaratilyapti. Aynan erta tug'ilgan chaqaloqlarda turli xil kasalliklarni oldini olish borasida zamonaviy texnologiyalar bilan ta'minlanishi bugun ota onalarning uzog'ini yaqin qilyapti desak, mubolag'a emas. Aynan erta tug'ilgan chaqaloqlarda retinopatiya kasalligi uchrashi mumkin. Buning uchun hozirda markazda retinal kamera bilan ta'minlangan. Bu esa aynan ko'z kasalliklarini oldini olishda juda ham muhim. Respublika ixtisoslashtirilgan ona va bola salomatligi ilmiy amaliy tibbiyot markazining Xorazm filialiga davlat ijtimoiy buyurtmasi loyihasi asosida joriy yilning yanvar oyida muddatidan oldin tug'ilgan chaqaloqlarda retinopatiya kasalligini erta aniqlash, tashxislash, o'z vaqtida samarali davolash orqali nogironlikni oldini olish maqsadida pediatrik retinal kamerasi topshirilgan edi. O'zbekiston mehr shafqat va salomatlik jamoat fondi davlat ijtimoiy buyurtmasi shaklidagi erta tug'ilgan chaqaloqlarni retinopatiyadan himoya qilish loyihasi doirasida amalga oshirilgan mazkur jarayon bolalarda ko'z kasalliklari bilan bog'liq nogironlikni oldini olishga xizmat qilmoqda. Yanvar oyida bizani markazimizga ko'zni tubini kameraga oladigan apparat berildi. Bu apparat yordamida erta tug'ilgan bolalarni retinopatiyasini oldini olish uchun erta tug'ilgan bolalarni nazoratga oldik va 971 bolada ретинальный kamera yordamida tekshirdik va bu kamera yordamida 130 bolada erta tug'ilgan bolalar retinopatiyasi aniqlandi va shulardan 12tasi yuqori xavf guruhiga kirib, yuqori texnologik oftalmologik jarrohlik amaliyotlari o'tkazildi va bu bolalarda shu jarayonni, ya'ni erta tug'ilgan bolalar, chaqaloqlar retinopatiyasi jarayonini to'xtatishga erishdik. Bundan tashqari, hozirda bizada shuning programma ishlanib turibdi, ya'ni bu programma yordamida sun'iy intellektda ulanadi va sun'iy intellekt bizlarga diagnoz qo'yish, davolash taktikalarini yordam berishi ustida ishlanib turibdi hozirda. Shu yilni oxirida bu programma ishga tushishi kerak va bu narsa agar bo'ladigan bo'lsa, ishimizni yanada yengillashtirgan bo'lar edi. Farzandim muddatidan oldin dunyoga kelgan, 28 hafta 6 kunlikda tug'ildi, juda erta. Doimiy shifokorlar ko'rigidamiz. Mana hozir oftalmologiya ko'rigiga kelganmiz. Yangi tibbiy uskunalar keltirilgan ekan, ko'z kasalliklarini erta aniqlash imkoni bor ekan. Shuning uchun mana ko'rikka olib keldim. Biz, onalar, juda xursandmiz farzandlarimiz uchun shunday sharoitlar borligidan, yaratilganidan. Xorazm viloyatida o'tgan 2025 yilda 1271 nafar chaqaloq tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Shulardan 41 nafar chaqaloqda retinopatiyaga moyillik sabab chet mamlakatlar va Toshkent shahrida amaliyot jarayonlari o'tkazilgan. Endilikda poytaxtga yoki xorijiy mamlakatlarga chiqib davo chorasi izlashga hojat qolmadi. Muddatidan oldingi tug'ilgan chaqaloqlarni retinopatiya kasalligiga skrining o'tkazish yo'lga qo'yilgan. Bu albatta o'ziga yarasha mablag', o'ziga yarasha mehnat talab qiladi. Biz, markazimiz rahbariyati, viloyat hokimligi hamda hamkorlar yordamida yuqori tashkilotlarga murojaat qilgan holda ushbu yo'nalishda chuqurroq bir natijalarga erishish uchun harakatni boshladik. Oliy Majlis huzuridagi Jamoat fondi hamda Mehr shafqat va salomatlik jamoat fondi hamkorligida davlat ijtimoiy buyurtmasi shaklida amalga oshirilayotgan bolalarda ko'z kasalliklari bilan bog'liq nogironlikni oldini olishga qaratilgan loyiha bola salomatligida muhim ahamiyatga ega, zero kasallik erta aniqlansa, uni davolash ham ancha samarali bo'ladi.